Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanaqa eshitilyapti? Qanaqa ko'rinyapti? Iltimos yozib yuboringlar. Qanaqa eshitilyapti? Ovoz bormi? Qanaqa ko'rinyapti? Bugun savol-javob efirimiz bor. Ovoz bormi? Yaxshi eshitilyaptimi? Iltimos, menga yordam berib yuboringlar. Ovoz bormi? Meni eshityapsizlarmi? Rahmat, rahmat Shahnoza. Rahmat yordam berayotganligingiz uchun. Rahmat. Demak, ovoz bor. Demak, ovoz bor, hammasi yaxshi. Va biz bugungi efirimizni boshlasak bo'ladi. Aha, Facebook. Ovoz bormi sizlarda Facebookda? Facebookda ovoz bormi? Instagram aktivroq, lekin Facebook javob bermayapti. Ovoz bor yo'qligini bilmayman. Facebookda Shoira Makamovna Namozova ovoz bormi sizlarda? Xo'p, bugungi efirimizni boshlaymiz. Ya'ni bugun sizlar bilan savol-javob efirimiz bor. Savollaringizni qabul qildim. Mana hozir Telegramda barcha savollar qabul qilindi. Men o'ylaymanki, butta rosa ham yuzim yorug' bo'lib ketibdi. Hozir 1 minut. Nega bunday bo'ldi ekan? Xo'p, tushunmadim. Hozir qanday to'g'rilashni ham bilmayman. Biz uje efirda biz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Demak, ovoz bor, hammasi yaxshi. Savollarga javob berishni boshladim. Birinchi savol Shirin savol beryaptilar. Assalomu alaykum, Taliya ustoz. Men universitetda o'qidim. Oxirgi payt o'zimni unutib qo'yib, ko'proq e'tiborimni ishlarimga qaratyapman. Shaxsiy hayotim esdan chiqyapti. Nima qilsam bo'ladi? Tez charchab qolaman, energiya umuman qolmayapti. Hurmatli Shirin, bu savolingizga o'zingiz javob berib bo'libsiz. Ya'ni ko'proq e'tiborim ishlarimga qaratilyapti degansiz. Ya'ni siz o'zingizni energiyangizni taqqoslamasdan turib, energiyangizni pasti balandligini bilmasdan turib, siz o'z ishlaringizga sarflab yuborgansiz. Ya'ni energiyangizni ko'p sarflagansiz. Energiya yig'ilmagan. Dam olmagansiz. O'zingizni ongingizga to'g'ri keladigan narsalarni qilmagansiz. Masalan, juda ko'pchilik o'ylaydi, dam olish bu yotish, uxlash deb o'ylaydi. Bu noto'g'ri. Dam olish bu yotish, uxlash emas. Dam olish bu toza havoda sayr qilish ham dam olishga kiradi. Tog' yon bag'riga chiqish. Men dengizda dam olaman. Men dengizga borsam, shuning uchun ham dengizga yaqin yashayman. Men dengizga borsam, dengizni oldida dengizga tikilib 10 minut, yarim soat, bir xil paytda 1 soat ham o'tirishim mumkin. Hech narsa haqida o'ylamasdan, faqat to'lqinlarga tikilib o'tirishim mumkin. Va mana shu 1 soatni ichida men bir necha kunga yetadigan energiya olaman. Tushunyapsizlarmi? Sizni o'zingizga yoqadigan narsa nimaligini toping. Charchab qolyapsizmi? Demak, tanada energiya yetishmayapti. Charchab qolyapsizmi? Demak, tana dam olmayapti. Charchab qolyapsizmi? Demak, energiya me'yorida ishlatilib, me'yorida qaytib olinmayapti. O'zingizga yoqadigan narsalarni toping. Sizga nima yoqadi? Qanday
ishni qilsangiz dam olasiz. Mana misolga men tepada aytganimdek, dengizga chiqsam dam olaman, mazza qilaman. O'shanday mazza qiladigan ishlarni o'zingizga topib, hech bo'lmaganda haftada 2 soat vaqt ajrating. Ya'ni 2 soat vaqt ajratishni eplasa bo'ladi bir haftada, har kuni emas. Shunda siz ham ruhan dam olasiz, ham energiyaga to'yinasiz va ham bemalol o'zingizni ishlaringizni ham davom ettirasiz. Ya'ni ongingizga dam bering. Keyingi savol, Seva degan obunachimizdan ekan. Seva yozyaptilar. Assalomu alaykum, hurmatli ustozim. Men kundalik tutib, unga barcha xohish istaklarim haqida ishonch bilan yozdim. Shundan so'ng energiyam yaxshi tomonga o'zgarganini va o'zimda yengillik his qildim. Ustoz, buning sababi nimada? Javob uchun rahmat. Hurmatli Seva, mana o'zingiz aytib turibsiz, men kundalik tutdim-da barcha xohish istaklarimni yozdim, deyapsiz. Umuman bu nima qildingiz shu vaqtda? Siz ongingizga yo'l ko'rsatdingiz. Ya'ni sizni ongingiz yo'l ko'rdi. Yo'lni ko'rdi. Qayerga bormoqchiligini aniqladi, nima qilmoqchiligini aniqladi. Ya'ni o'zini ketayotgan yo'lini ko'rdi. Aniqlik kiritildi onga. Onga aniqlik kiritilgandan keyin ichki motivatsiya uyg'onadi. Ichki motivatsiya uyg'onib, harakat boshlanadi va xuddi mana shu narsa sizda bo'ldi. Yengillikni his qilganingiz, energiyangiz yaxshi tomonga o'zgargani, bu ongingiz aniq yo'lni ko'ra olgani, aniq maqsadni angla olgani va aniqlik kiritilgani. Qachonki biz aniqlik kiritsak, shunda bizda motivatsiya uyg'onadi, biz o'zimizda energiya topa olamiz va harakat qila olamiz. Bu juda ham muhim. Vaisa va Gavhar yozyaptilar. Vaisa va Gavhar. Assalomu alaykum ustoz. 2-3 yildan oshdi. Soch yuvsam shamolliman. Davolanaman, foydasi bo'ladi. Keyin yana burnimdan suv oqadi, aksiraman. Qo'limda danakdek shishlar bor. Og'rimaydi. Yo'l yog' to'plangan deyishdi. Nima qilay? Xo'p, shamollash foyda bermaydi. Vaisa va Gavhar, sizni holatingiz o'zingizga e'tibor berib ko'ringchi. Hayotingizda palapartishlik, tartibsizlik bormi? Ya'ni tartibsiz hayot kechirasizmi? Undan tashqari maqsadsiz yashayapsizmi? Hayotingizda maqsad bemaqsad, ya'ni maqsad yo'llaringizni ko'ra olmay yashayapsizmi? Odamlardan tez-tez xafa bo'layapsizmi? E'tibor bering. Sizdagi shamollash bu aynan o'sha tartibsizlikni, palapartishlikni anglatyapti. Anglatadi. Bu psixosomatika, men o'ylab topgan narsa emas bu. Maqsadsiz yashash bu mana shu o'zingiz boya aytganingizdek danakdek shishlar. Ya'ni maqsad yo'q. Ong energiyani qayerga sarflashni bilmayapti. Tana energiyani qayerga sarflashni bilmayapti. Kichik xafachiliklar, ichki xafachiliklar, bular barisi mana shu siz tepada aytib turgan sog'lomsizlikka olib keladi. Shuning uchun o'z hayotingizni tartibga qo'yishni, ishlaringizni tartibli qilib bajarishni o'rganing. Hayot yo'lingizda maqsadlar aniqling, o'zingizga maqsadlar toping. Mana onam bugungi kunda mana yaqinda 66 ga kiradilar. 66 yoshida bundan hali bir necha yil oldin endi nima qilaman? Endi uje qaridim, pensiyaga chiqdim, pensioner bo'ldim derdilar-da. Hozir esa mana biz ancha gaplashdik, ancha ishladik va mana bugungi kunga kelib onamni aniq maqsadi bor. Aniq ketayotgan yo'lini ko'ra olyaptilar. Aniq qayerga ketayotganligini bilyaptilar. Men bugun onam bilan gaplashgandim. Bugun onam bilan gaplashganimda ham onam aynan shu narsalarni tushuntirib o'tyaptilar. Kechirasizlar, o'g'lim kelib qoldi. Onam aynan shu narsalarni tushuntirib o'tyaptilar. Maqsad qo'yganimdan keyin hamma narsaga aniqlik kiritib, tartibga keltirganimdan keyin haligi sog'lomsiz bo'lishga ham vaqt bo'lmas ekan. Hali doim ichki motivatsiyada bo'lar ekan odam deb aytyaptilar. Shuning uchun aytmoqchimanki,
Sizdagi sog'lomsizlik aynan shu palapartishlik va tartibsizlikni ko'rsatib turibdi. O'zingizga yoshingiz nechida bo'lishidan qat'iy nazar 70 yoshda ham, 80 yoshda ham maqsad qo'ysa bo'ladi. 70 yoshda ham, 80 yoshda ham maqsad uchun o'rindan uyg'onib, kuchli motivatsiyani uyg'ota olib harakat qilsa bo'ladi. Shunda sog'lomsizliklar asta-sekin chekinadi. Chunki onam aytganlaridek, kasal bo'lishga vaqt yo'q deydilar. Shifoladim. Endi davom etamiz. Mana Dilnoza savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz, ilmingiz ziyoda bo'lsin. Psixosomatikada davleniyani pastligi va doimiy kam qonlikni davolasa bo'ladimi? Vrachlar lecheniyasi bir muddatga ta'sir qilyapti. Hurmatli Dilnoza, avvalambor hech qaysi psixosomatika va hech qaysi tabiblik doktor muolajalarini bekor qilmaydi. Ya'ni psixosomatika tabiblik doktorning muolajalari bilan birgalikda olib borilsa, natija a'lo bo'ladi. Endi aynan psixosomatikadagi davleniya pastligi muhabbatga muhtojlik shifoladim. Hayotingizda o'zingizni muhabbat yetishmaganday his qilasizmi? Ya'ni ongingizga xuddiki muhabbat yetishmayotgandek bo'ladimi? Hayotda mana kelajak hayotingizda mana 5 yildan keyin, 10 yildan keyin hayotingizga qiziqishingiz bormi? Kelajakni, ya'ni 10 yildan so'ng hayotim qayerda bo'laman? Men 5 yildan so'ng nima qilaman deb o'ylaganingizda ichingizda qiziqish uyg'onadimi, motivatsiya? Oh, men 10 yildan keyin mana shu yerda bo'laman. Eh, men 10 yildan keyin shu yerga yetib borishim kerak degan motivatsiya bo'ladimi ichingizda? Ya'ni shunaqangi qiziqish bo'ladimi hayotga? Chunki mana siz yozganlaringiz davleniya, qon kamligi bu aynan o'sha hayotga bo'lgan qiziqish so'nishidan dalolat beradi. Pozitiv narsalarni topa olmaslikdan dalolat beradi. Demak, siz hayotingizda pozitiv narsalarni topa olmayapsiz. Muhabbatga muhtojlikdan dalolat. Shuning uchun doim hamma joyda qalbingizni ochib, muhabbatni qabul qilishga o'rganing. Bir xil odamlar muhabbatni qabul qilishni bilmaydi. Hayotga qiziqish bilan qarashni o'rganing. 5 yildan keyingi hayotingizga, 10 yildan keyingi hayotingizga qiziqish bilan qarashni o'rganing va har doim e'tiborni pozitiv narsalarda ushlashni o'rganing. Endi Dilora Xon savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. 7-8 yoshli qizim sevib qolgani haqida aytdi. Nega yosh bolalarda sevish mumkin emasligi haqida so'radim. Dadasi juda qattiq qo'l. Ayniqsa mana shu mavzu borasida. Savolim, nega kichik qizim kichik yoshida sevgi haqida o'ylayapti? Unga sevgi yetishmayotganidanmi? Albatta, va unga aynan erkak kishini sevgisi yetishmayotgandan, ya'ni dadasini sevgisi yetishmayotgandan. Chunki sevgi haqida gapiryaptimi? Qiz bolani hayotida birinchi tanigan erkagi bu dadasi bo'ladi. Birinchi tanigan ayoli bu onasi bo'ladi. Agar qiz bola hozir yoshligida sevgini ko'chadan qidiryaptimi? Demak, uyda unga sevgi yetishmayapti. U ko'chadan kimnidir sevib qolishga harakat qilyaptimi? O'ylayaptimi? Ya'ni mana shunday fikrlar haqida o'ylayaptimi? Ko'chada kimnidir sev, demak, u o'sha ko'chadagi bolaga yoki ko'chadagi erkakka e'tibor qaratyapti. E'tibori ko'chadagi erkakka, ko'chadagi bolaga qaratilishining sababi uydagi erkak e'tibor bermagani, ya'ni dada. Uyda dada e'tibor bermagani bo'ladi. Dadani muhabbatini, dadani sevgisini ola olmagan qiz o'sha muhabbatni, o'sha sevgini yosh vaqtida ko'chadan qidirishga harakat qiladi. Bu potrebnost deyiladi, zaruriyat. Ya'ni bu tanani zaruriyati muhabbat, sevgi. Bu har bir tanaga kerakli narsa. Shuning uchun dadasi qizini ko'proq erkalasa, qiziga ko'proq e'tibor qaratsa, shunda qizini ko'zining oldida ada rivojlanadi. Ya'ni adaga bo'lgan muhabbat, adaga bo'lgan sevgi rivojlanadi va shunda yosh boshida ko'chada muhabbat izlamaydi. Endi
Davom etamiz. Gulnoza savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum Taliya xalaba ustoz. Savolim, men rosa tushkunlikka tushib boryapman. O'zimni xursand qilsam ham ich-ichimdan xursand bo'la olmayapman. Kulgimga ham nur yo'q. Kulgimda ham nur yo'q. Oldimda do'stlarim ko'p, lekin o'zimni baribir yolg'iz his qilyapman. Xursand bo'lish siz uchun bu nima bu? Ya'ni xursand bo'lish deganda siz nimani nazarda tutyapsiz? Mana misoliga, men uchun xursand bo'lish bu dengizni bo'yida o'tirib dam olish. Men dengizni bo'yida o'tirib dam olsam, energiyaga to'yinib, ser energiya bo'lib, og'zim quloqimda bo'lib uyga qaytib kiraman. Hatto uyimdagilar ham buni bilib qolishgan. Sal kayfiyatim cho'ksa, dengizga borib aylanib keling deb qo'ya qolishadi. Shuning uchun aytmoqchimanki, siz uchun xursand bo'lish nima? Balkim siz o'zingizni xursand qilayotgan narsani topolmayotgandirsiz. Ya'ni sizni xursand qilmaydigan harakatlarni qilayotgandirsiz. Shuning uchun siz xursand bo'lishni bilmayotgandirsiz. Tushunyapsizmi? O'zingizni xursand qiladigan narsalarni topishga harakat qiling. Daftar, ruchka olingdi. Men uchun xursandchilik bu nima bu? Men nimadan xursand bo'laman? Men uchun ko'tarinki kayfiyat bu nima bu? Balki raqsga tushishdan xursand bo'larsiz. Balki qo'shiq eshitishdan xursand bo'larsiz. Tushunyapsizmi? O'zingizni xursand qiladigan narsalarni topsangiz, o'zingiz xursand bo'lishni o'rganasiz. Demak, siz e'tiboringiz sizni xursand qiladigan emas, sizni xursand qilmaydigan tomonga qaratilgan. Yolg'izlik his qilyapsiz. Demak, yolg'izlik mana his qilyapman degansiz. Demak, bu qalbda. Inson yolg'izlikni qalbdan his qiladi. Do'stlar davrasida bo'la turib, yolg'izlikni his qilyaptimi? Demak, siz o'zingiz bilan birga emassiz. Ya'ni o'zingiz bilan birga emassiz. Inson o'zi bilan birga bo'lsa, u hech qachon o'zini yolg'iz his qilmaydi. Mana shu tomonga ham e'tibor qaratib ko'ring. Yulia savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Men meditatsiya o'tish vaqtida tanamda kuchli vibratsiyaga o'xshash tanamni tinch yotishiga qo'ymaydi. Ilohiy nur tanamga kirishida to'liq meditatsiya tugashigacha davom etadi. Tinch yota olmay, tanamni qo'limni qimirlataman. Nimaga bunaqa holat bo'lyapti? Bu juda ham yaxshi. Demak, sizda his qilish organlari yaxshi ishlar ekan. Demak, siz energiyani yaxshi his qilar ekansiz. Bu yaxshi. O'zingizni bo'sh qo'ying. Maksimal bo'sh qo'yib, agar sizda vibratsiya bo'lyapti va siz qimirlab ketyapsizmi? Demak, siz o'zingizni bo'sh qo'ymayapsiz. Demak, siz ruxsat bermayapsiz. Demak, siz tirishib turibsiz. Mana bu qizishib ushlab turibsiz. Ya'ni qo'yib yubormayapsiz. O'zingizni bo'sh qo'yib yuboringda ruxsat bering. Shunda haligi atrofdagi vibratsiyalarni ham his qilishni boshlaysiz. Uydagi, ko'chadagi, hamma yoqdagi bu yaxshi. Lekin bu yerda ham inson doim pozitiv narsalar haqida o'ylashi kerak, pozitivda bo'lishi kerak, chunki biz energiyamizni kuchaytirgan vaqtimizda, vibratsiyalarimizni oshirgan vaqtimizda fikr-xayollarimiz hayotimizga kirib kelishni boshlaydi. Bu haqiqat. Shuning uchun siz meditatsiya qilib, vibratsiyangizni oshirgan vaqtingizda e'tiboringiz faqatgina pozitivda bo'lishiga harakat qiling. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Nodira Mirzayevna savol beryaptilar. Assalomu alaykum Taliya ustoz. Savolim: ichki qo'rquv va ikkilanishni qanday qilib yengsa bo'ladi? Diagnostika yoki sessiya olish shartmi? Diagnostika yoki sessiya olish men shaxsiy fikrim o'ylaymanki, doim kerak. Sessiya doim kerak. Diagnostika doim kerak. Men doim sessiya olaman. O'zimga sessiya qilaman. O'zim sessiya olaman ustozlarimdan. Doim diagnostika qilaman. Chunki diagnostika sizga aniqlik kiritadi. Hozirgi bo'layotgan holatga aniqlik kiritadi. Ya'ni siz aniq hozirgi holatni tushuna olasiz. Sessiya esa sizni hozirgi holatingizdagi anglashni
ko'rsatib beradi. Ya'ni aniqlik kiritgandan so'ng sizda anglashni, ya'ni nima ro'y beryapti? Hozir bo'layotgan hodisa bu ustozlikmi? Hozir bo'layotgan voqea bu nima? Bu sinovmi? Bu qaysi blok bu? Ya'ni anglash. Shu narsani anglashni olib keladi. Shuning uchun men o'ylaymanki, diagnostika va sessiya doim olinib borish kerak. Qo'rquvlarga keladigan bo'lsak, qo'rquvlar va ikkilanishlar bu ishonchsizlikdan kelib chiqadi. Demak, yo'lni ko'rmayapsiz. Nimadan qo'rqayapsiz? Demak, o'shani yo'lini ko'ra olmayapsiz. Masalan, inson biror bir biznes ochishdan qo'rqadi. Nimaga qo'rqadi? Qo'rqishining sababi nima biznes ochishda? Qo'rqishining sababi chunki u inson o'sha yo'lini ko'rmayapti. Aniqlik yo'q. Aniqlik bo'lmagandan keyin qo'rquv uyg'onadi. Aniq yo'lni ko'rmagandan keyin ong qo'rqishni boshlaydi va o'sha mana o'zingiz mana bu yerda yozganingizdek ikkilanish kelib chiqadi. Ya'ni qilaymi, qilmaymi? Yutqizib qo'ysam-chi, pulimni yutqizib qo'ysam, biznesim yurishmasa-chi, yomon bo'lib qolsa-chi? Ana o'sha ikkilanish va qo'rquv aniqlikni yo'qligidan kelib chiqadi. Hamma qilayotgan ishingizni oldin daftarga yozing. Boshidan oxirigacha yozib chiqing. Nima kelsa shunday yozing. O'ylanib o'tirmang, tahlil qilmang. O'zingizga vaqt ajratingda ichingizdan kelaversin, yozavering. Kelaversin, yozavering. Keyin yozganlaringizni boshidan oxirigacha 2-3 marotaba o'qib chiqing. O'qib chiqqaningizdan keyin unga aniqlik kiriting. Ya'ni nima xohlayapman? Ana undan keyin qo'rquv ketadi. Chunki siz yo'lingizni ko'ra olasiz, maqsadingizni ko'ra olasiz. Qo'rquv chekinadi, ikkilanish ketadi va siz aniq qadamma-qadam maqsadingizga yetib borasiz. Guli savol beryaptilar. Guli, assalomu alaykum Taliya ustoz. Onamda revmatizm kasalligi bor ekan. Onam doim ishlab turgan qo'llarini mana ishlamay qolyapti. Suyagim yemirilyapti deb panika qilaveradilar. Dorilar olsalar ham ko'ngli to'lmaydi. Nima qilsam panika qilishlarini to'xtatadilar. Xo'p, bu qo'rquv, panika bu qo'rquv buni hamma biladi. Demak, onangiz o'zini qurbon his qilyapti. Ya'ni u o'zini ojiz his qilyapti. Kasallik oldida o'zini ojiz ekanligini his qilyapti. Ya'ni bu ojizlikdan kelib chiqyapti. Va bu ojizlik o'ziga bo'lgan xafachiliklar, ya'ni men mana shu holatga tushib qoldim. Endi men ojiz bo'lib qoldim. Endi men shunday bo'lib qoldim. Men o'zimdan xafaman. Bunday odamlar bilan odamlarning fikrlarini kuzatsangiz, ularning fikrlari aynan mana shu tarzda. Demak, bu yerda nima qilish kerak? Avvalambor bu yerda mana men maslahat bergan bo'lar edim. Allohga ishonish, Xudoga ishonish, Xudoning yordamiga ishonish, chunki davosini bergan shifosini ham beradi dedi. Ya'ni ishonch bilan avvalambor ichki qo'rquvlarni yengish. Qachonki ishonch paydo bo'lsa, qo'rquv kamayadi. Ya'ni men Allohga topshirdim, men ishonaman. Alloh o'zi bir narsani, bir yo'lni ko'rsatadi degan ishonch paydo bo'lganda qo'rquv chekinadi. Qo'rquv chekingandan so'ng harakat qilinsa bo'ladi. Ojizlik his tuyg'usi esa aynan qo'rquv chekingandan so'ng bo'ladi. Oldin qo'rquvni olish kerak. Qo'rquv olingandan keyin harakat bo'lsa, ojizlik his tuyg'usi ham ketadi va undan tashqari xafachilik. Xafachilikni o'ziga bo'lgan xafachilik ham bu aynan mana shu sog'lomsizligi natijasidan. Shuning uchun bitta Allohga bo'lgan kuchli ishonch, shifosini berishiga ishonch, qandaydir yo'lini ko'rsatishiga ishonch bu yerda ham xafachilikni yechadi, ham ojizlik his tuyg'usini yechadi va ham o'zini qurbon qilishdan, o'zini qurbon his qilishdan qutqaradi. Shuning uchun onangizga aynan mana shu tomonlarga e'tibor qaratishini aytib o'ting. Assalomu alaykum, 17 yoshli Gulya yozyaptilar. Assalomu alaykum, 17 yoshli o'g'lim jahli tez chiqadi, baqirib yuboradigan odati va dangasaligi bor. Qanday yo'l bilan shunaqa odatlarni yaxshi tomonga o'zgartirsam bo'ladi? Mana o'zingiz yozibsiz, baqirib yuboradigan odati va dangasalik. Stress qandaydir kechinma o'tgan. Qandaydir kechinma boshidan o'tgan. Nimadir yaxshi emas holat bo'lgan.
Va mana shu yaxshi emas holatni orqasidan bola stressga tushib qolgan. Stress holati ong ichki to'siqlarini yoqayapti, ong himoyasini yoqayapti. Ong himoyani yoqqandan so'ng dangasalik uyg'onayapti. Demak, nima qilamiz? Demak, tushunishga harakat qilamiz. Qalbiga yo'l topishga harakat qilamiz. Farzandingizni o'z holiga qo'yib, men yoningdaman, men shu yerdaman deb turishingizni o'zi kifoya. Nega? Shunda farzand yolg'iz emasligini, doim sizga murojaat qilishi mumkinligini anglaydi. Yolg'iz emasligi, yonida odam borligini anglaydi. Qachonki biz o'zimizni oldimizda odamlar borligini his qilsak, bizda kuch uyg'onadi. Mana tasavvur qiling, siz bitta o'zingizni yolg'iz his qilganingizda qandaydir eng kichik muammo uyg'onib qolganda ham inson panikaga tushadi, ya'ni stress holatga tushadi. Agarda siz atrofingizda odamlar bo'lsa, men yoningdaman, men yordam beraman deydigan odamlar bo'lsa, sizda ishonch uyg'onadi, to'g'rimi? Aynan mana shu ishonch o'sha stress holatidan chiqishiga yordam beradi, ya'ni kuch his qiladi, orqasida tog'i borligini his qiladi. Shuning uchun bu yerda o'g'lingizga qarama-qarshi bormasdan, chunki qarama-qarshi borsangiz yana ham holatni og'irlashtirib yuborishingiz mumkin. Qarama-qarshi bormasdan tushunishga harakat qilgan holda o'zingiz farzandingiz yonida ekanligingizni eslatib turing. Men yoningdaman. Dading yoningda, men yoningda. Bizga murojaat qilsang bo'ladi. Biz senga yordam berishga harakat qilamiz. Tushunyapsizmi? O'shanda asta-sekin borib, farzand bu narsaga ishonadi, tushunadi va asta-sekin o'zida kuch paydo bo'ladi. Kuch paydo bo'ladi va bu kuch motivatsiya beradi, motivatsiya stressdan olib chiqib ketishga yordam beradi. Undan tashqari, yalpiz choy ichsa bo'ladi, miyata choy, ramashka choylari ham ichirsangiz bo'ladi. Bu ham ayni mana shunday stress holatlardan olib chiqib ketishga yordam beradi. Dangasalik ketishi uchun motivatsiya uyg'onishi kerak. Motivatsiya uyg'onsa, dangasalik ketadi. Daniel savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum, Talya ustoz. Juma ayyom muborak bo'lsin. Ustoz, mani savolim shundan iboratki, inson karmasi nima degani? Javob uchun oldindan rahmat. Xo'p. Karma, oxirgi paytlar karma haqida juda ko'p savollar bo'lyapti. Mana men o'tgan videoda ham bu haqida tushuntirgan edim. O'ylaymanki, demak, unchalik tushunmabdi deb o'ylayman. Inson bu dunyoga kelganda ongida qandaydir dasturlar bo'ladi. Masalan, mana men sizlarga o'tgan safar ham shuni chizib ko'rsatgandim, hozir ham shuni chizib ko'rsating. Mana masalan, ko'rinyapti hammaga. Agar men mana buni ota deb oladigan bo'lsam, mana bu ota. Mana buni bola deb ona deb oladigan bo'lsam, mana bu ona. Mana bu bola. Mana bu bola bo'ladigan bo'lsa, bolani ongida dasturlar rivojlanadi. 50% dastur otaniki bo'ladi. 50% dastur onaniki bo'ladi. Bir xil paytda bu balki 30 ga 70 ham bo'lishi mumkin, 20 ga 80 ham bo'lishi mumkin. Qaysi tomon kuchli bo'lishiga qarab. Va aynan mana shu bolada mana bu yerdan olingan dastur bo'ladi, bu yerdan olingan dastur bo'ladi va ruhiy o'rinda bu balki oldingi hayotdir, qandaydir boshidan mana shu ruh bu dunyoga kelganda qandaydir maqsadlar bo'ladi. Bu ham dastur. Ruhiy o'rinda kelgan dasturlari ham bo'ladi mana. Ruhiy o'rnida kelgan dasturlari, masalan, uni qandaydir maqsadi, qandaydir predназначениялары, bular barisi dastur. Va mana bu dasturlar hammasi birlashib bolani ongida bo'ladi. Tug'ilgan bolani, hali endi tug'ilgan bolani ongida bo'ladi. Endi mana shu ongidagi narsa karma hisoblanadi, ya'ni tug'ilgandagi dasturlari. Bu karma hisoblanadi. Onasidan kelgan karma, otasidan kelgan karma, ruhiy o'rindan kelgan karma, ya'ni ruhiy o'rinda kelgan dasturlar, ona tomondan kelgan dasturlar, ota tomondan kelgan dasturlar, bular barisi karma.
Endi mana shu dasturlar borgan sari bolaning hayotida paydo bo'lishni boshlaydi. O'sha narsalar hayotiga kirib kelishni boshlaydi. Bu yaxshi karma bo'lsa, yaxshi narsalar, yomon karma bo'lsa, yomon, ya'ni yomon dasturlar bo'lsa, yomon narsalar, yaxshi dasturlar bo'lsa, yaxshi narsalar bolaning hayotida ro'yo bo'lishni boshlaydi. Lekin bolada tanlov qonuni bor, tanlov huquqi bor. Tanlov bu qonun. Tanlov huquqi bor. Qanday karma, qanday taqdir? Bola karma bu o'zi taqdir hisoblanadi. Qanday karma, qanday taqdir bolaga berilmasin? Bolani tanlov huquqi bor. Ya'ni u tanlashga haqqi bor. Mana bu dasturlarni qayta ko'rib chiqib, o'zi uchun yangi dastur qilib, ongini qayta dasturlab, karmadan karmasini o'zgartirishga, ya'ni taqdirini o'zgartirishga haqqi bor. Bu uni tanlov qonuni hisoblanadi. Shuningdek, tepada aytganimdek, karmada ham tanlov qonuni ishlaydi. Davom etamiz. Diyoraxon savol beribdilar. Men meditatsiya qilmoqchi bo'lsam, qalbga kirmayman. Nega? Savolingizni tushunmadim. Qalbga kirmayman deganingizda nimani nazarda tutyapsiz? Siz uchun qalbga kirish bu nima? Kimdir, agarda siz o'z ichingizga kirishni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, kimdir xayolan kiradi. Kimdir tasavvuriy kiradi, kimdir faqat his tuyg'u orqali kiradi. Kimda qaysi qabul qilish organi ko'proq ishlasa, kimdir vizual, kimdir kinestet, kimdir audual, ya'ni o'z to'rtta bor, to'rtinchisi bu люди математического склада ума deyiladi, diskretlar. Shuning uchun qaysi qabul qilish organi kuchliroq bo'lsa, ya'ni tasavvuriy organ kuchliroq bo'lsa, demak vizual, demak u tasavvur orqali kira oladi. Hissiyotlar, ya'ni kinestetik kuchliroq bo'lsa, demak u his tuyg'ular orqali kira oladi. Hammada har xil. Agarda siz kira olmayapman deganda nimani nazarda tutyapsiz? His qila olmayapmanmi? Tasavvur qila olmayapmanmi? Yoki nima? Demak, siz o'zingizda qaysi kuchli qabul qilish organi ishlashini bilmaysiz. Ya'ni dominant organ sizda nima ekanligini bilmaysiz. Shuning uchun maslahatim, avvalambor o'zingizni dominant organingizni topsangiz, shundan so'ng buni tushunishingiz yana ham oson bo'ladi. Dilsoz savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz. Bo'ynimda osteoxondrozim bor. Yelkam og'rib qoladi. Shuni ruhiyat orqali shifolasa bo'ladimi? Javob uchun minnatdorman. Albatta. Bo'yindagi osteoxondroz. Bu qaysarlik, bo'yin egmaslik. Men kulganimning sababi menda ham bo'lgan edi. Menda ham bo'lgan edi. Men buni ishladim. Allohga shukr, bugungi kunda hammasi yaxshi, chunki menda ham qaysarlik bor. Menda ham bo'yin egmaslik bor edi. Aynan mana shu siz his qilayotgan osteoxondroz bo'yin egmaslik. Xuddiki yelkasiga juda ham katta, bo'yniga, zimmasiga juda ham katta yukni ortib olgandi va mana shu yukni rivojlantirish, amalga oshirish uchun balkim qayerdadir bo'yin egish kerakdir, balkim qayerdadir qaysarlikni qo'yib yuborish kerakdir va mana shu qaysarlik bilan bo'yin egmasdan ketyapsa, haligi yuk borgan sari og'irlashib boraveradi-da, yelkalarga og'irlikni beradi. Va shu tariqa odam og'riqlarni his qilishni boshlaydi. Bo'yin egishni o'rganing. Qayerdadir xo'p deyishni o'rganing, qayerdadir kechirishni o'rganing, qayerdadir qaysarligingizni olib tashlashni o'rganing, qaysarlik qilmaslikni o'rganing. Shunda asta-sekin bo'yin ham yaxshi bo'lib ketadi va endi bu natija. Ya'ni sog'lomsizlik bu natija, bu oldindan yig'ilib kelgan qaysarliklar natijasi. Ya'ni bu yerda siz faqat o'zingiz feelingiz o'zgarishi bilan bu yo'q bo'lib ketmaydi. Bu yerga qo'shimcha yordam kerak. Qo'shimcha yordam sifatida masalan siz fizioterapiya olishingiz mumkin, suzishingiz mumkin basseynda, doktor muolajalarini, massajlar qabul qilishingiz mumkin. Shunda
tezroq yaxshi bo'lib ketasiz. Masalan, men hammasini birgalikda qilganman. Ham ongli ravishda ishlaganman, ham sessiyalar, ham o'zimni xarakterimni ustidan ishlaganman, ham fizioterapiya, ham basseynga qatnardim. Hammasini birgalikda qilganimda juda ham yaxshi, juda ham tez shifolanib ketgan. Shuning uchun sizga maslahatim birgalikda kompleksni qilinsa tezroq natija bo'ladi. Davom etamiz. Fiona savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz. Sevgan insonni oradan vaqt o'tib qayta-qayta qaytib kelaversa, nima maslahat berasiz? Nima qilish kerak? Bu vaziyatda javob uchun kattakon rahmat. Aniqlik yo'q-da? Aniqlik yo'q. Sizda ham aniqlik yo'q, unda ham aniqlik yo'q. Ya'ni o'zi nima xohlayapsizlar? Birga bo'lishnimi? Unda bo'linglar. Birga bo'lishni xohlamayapsizlarmi? Unda bo'lmanglar. Aniga ham ketyapsiz, ham kelyapsiz. Aniqlik kiritinglar. Ya'ni biron bir o'tirib gaplashib olish kerak. Aniq gaplashib olish kerak. Nima qilamiz? Bo'lamizmi, bo'lmaymizmi? Bo'lsangiz uylaning, bo'lmasangiz oq yo'l. Bo'ldi, o'sha narsada turish kerak. Aniq qaror qilib, o'sha qarorda turish kerak. Aniqlik bo'lmagandan keyin borib kelaveradi, borib kelaveradi. Aniq qaror qilinganda bloki ham yechiladi, tushuncha ham keladi. Nargiz Erkinovna savol beryaptilar. Assalomu alaykum, Taliya xalaba ustoz. Men 1 yildan beri psixologiyadan darslar olib o'rganaman. Ustoz, qanday qilib dars berishni boshlashni bilmayapman. Maslahat bering, xayollarim tarqoq. Judayam. Sizga maslahatim, Nargiz Erkinovna, bizni hozir ochiladigan professional trenerlik kursimizga kelishingizni. Chunki 6 oy beriladigan darsliklarni men sizga 2 og'iz so'z bilan yoki 1 soat vaqt ichida hech qanaqasiga bera olmayman. Chunki dars yaratish, uni o'zini maxsus texnologiyasi bor. Kurs yaratish, ya'ni siz oldin trening yaratasiz. Mana bu trening. Butun bir trening. Bu treningning ichida darsliklar yaratilishi kerak. Darsliklar yaratilishi kerak. Darsliklarning ichida uyga vazifalar yaratilishi kerak. Ya'ni bular hammasi o'sha dars berish hisoblanadi. Dars berish men nimanidir o'rganib oldim, mana hozir chiqaman-da, shunday tap-tap-tap aytib tashiyman emas. Agarda siz mana bunday qilib kompleksni hamma tomonini e'tiborga olgan holda darslikni yaratsangiz va bersangiz, shunda natija a'lo bo'ladi. Nima uchun bizni maktab o'quvchilarimizda natijalar yaxshi? Chunki biz mana buni hammasini, ya'ni men o'zim yarataman, yaratganimda men aynan keyingi qadam nimaligini bilaman. Undan keyingi qadam nimaligini bilaman va undan keyingi qadam qo'yilganda qayerga o'quvchi yetib borishini bilaman. Shuning uchun agar siz dars bermoqchi bo'lsangiz, unda albatta trenerlikni o'rganishingiz kerak, professional trenerlikni. Shunda siz aynan qadamingizni ko'ra olasiz va maqsadingizga yetib bora olasiz. Xayollar tarqoqligi yo'lni ko'rmaslik. Yo'lni ko'rmayapsiz, maqsadni ko'rmayapsiz. Yo'lni ko'rmasligingiz esa yo'lni bilmaslik. Yo'lni bilmaganingiz uchun ko'rmayapsiz. Gulchehra savol yo'llabdilar. Salom ustoz, juma muborak. Befarzammiz, 11 yil beri. Erim 35-da, foizi yo'q, ichadi, nos chekadi, atrofdan alamzada, duduqlanadi, gapirishga qiynaladi, ruhiy qoloq rivojlantirsa bo'ladi agar o'zi xohlasa. O'zi xohlasa, to'g'ri, rivojlansa bo'ladi. Inson o'zi xohlamasa, uni hech kim zo'rlab rivojlantirib bo'lmaydi, bo'la olmaydi. 35 yoshdagi erkakni kuch bilan rivojlantirib bo'lmaydi. 35 yoshdagi erkak o'zi istashi kerak. Siz ayoli bo'la turib, demak, siz motivatsiya berishingiz mumkin. Rivojlanishiga umid, ya'ni rivojlansa yaxshi bo'lishiga ishontirishingiz kerak. Rivojlanishni boshlasa, o'z ustidan ishlashni boshlasa, hayoti o'zgarishiga uni ishontirishingiz kerak. Siz ayoli yonida bo'lib, e'tiborini pozitiv narsalarga doim qaratib, faqat pozitiv narsalar haqida o'ylab, kuchli motivatsiya berib, yaxshi bo'lib ketadi. Adasi ham zo'r bo'ladi. Hozir ma'uzingiz ustingizdan ishlang.
Ma bu ulg'ayishga harakat qilaylik, ma bu narsalarni yechaylik, stress holatidan chiqaylik, ana undan keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bu vazifalar. Keling, mana shu vazifalarni bajaraylik, men yoningizda bo'laman. Demak, mana shunday qilib aniqlik kiritib, chiroyli qilib, o'tirib, gaplashib olib va doim yonida bo'lib motivatsiya berib tursa ayoli, shunda erkakda motivatsiya paydo bo'ladi, ishonch paydo bo'ladi va erkak harakat qilishni boshlaydi. Yurakchalar, ismingizni yozmagan ekansiz, yurakchalar savol yo'llabdi. Savol: Assalomu alaykum, Taliya ustoz. Men 6,5 oylik homiladorman. Kechqurunga borib xayolimga tinimsiz yomon qo'rquvlar kelyapti. Onam yaxshimi-kan, dadam yaxshimi-kan, biror nima bo'lmadimi deb qo'rquv kelyapti. Nima maslahat berasiz? Allohga ishonishni. Eng oson yo'li bu Xudoga ishonish. Ya'ni, Xudoga topshiring ota-onangizni. Xudoni qo'liga topshiring. Alloh, men senga topshirdim ota-onamni. Men senga ishonaman. Men bilaman, sen ota-onamni asraysan. Eng oson yo'li. Men bilasizlar, men o'zim asli o'zbekman, o'zbekistonlikman. Hamma qarindoshlarim, butun oilam O'zbekistonda. Men bitta o'zim Isroilga turmushga chiqqanman, men Isroilda yashayman. Menda ham bunday qo'rquvlar bo'lar edi. Juda ham kuchli bo'lar edi. Ayniqsa odam rahmatli bo'lganlaridan so'ng bu qo'rquvlar yana ham kuchayib ketdi. Keyin men o'tirib ongimga tushuntirdim. Alloh o'zi asraydi dedim. Hammasi yaxshi bo'ladi deb ongiga tushuntirib, to'g'ri affirmatsiyalar aytib yurdim. Mening onamni Alloh asraydi, mening oilamni Alloh asraydi. Men Allohga ishonaman, men Xudoga ishonaman. Xudo asraydi deb ongimga affirmatsiyalar aytib yurdim. Va bu affirmatsiyalar ichki qo'rquvimni olib tashladi. Shuning uchun siz ham Allohga ishoning. Va hammasi yaxshi bo'ladi. Ayniqsa hozir homilador vaqtingiz ekan. Homilador vaqtda sizni stress holatingiz bolaga ham o'tishi mumkin. Sizni qo'rquvlaringiz bolaga ham o'tishi mumkin. Shuning uchun bu yerda siz nafaqat o'zingiz uchun, farzandingiz uchun ham javobgarsiz. Ya'ni u uchun ham mas'uliyatni o'z zimmangizga olishingiz kerak. Shuning uchun to'g'ri fikr-xayollar, to'g'ri affirmatsiyalar sizga bu qo'rquvlarni yengishingizga yordam beradi. Komila savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Menda terimda qichima bor. Allergiya o'tib ketmayapti. Dori foydasi vaqtinchalik. Nima qilsam bo'ladi? Bunga ancha yillar bo'lgan. Allergiya nimanidir qabul qilmaslik. Kimnidir qabul qilmaslik. O'zingizga savol bering, men kimni qabul qilmayapman? Men nimani qabul qilmayapman? Tushunyapsizmi? O'zingizga savol berib, yozing. Daftar olib, ruchka olib yozib boring. Men nimani qabul qilmayapman? Men kimni qabul qilmayapman? Deb savolni o'zingizga berib, ichingizdan kelganini barisini yozavering. Qabul qilmagan odamlaringizni qabul qilishni o'rganing. Balkim bu uchun sizga chuqur sessiya kerak bo'lar. Bizda hozir mana xayriya aksiyamizda juda ham arzonlashtirilgan narxda sessiyalar berilyapti. Balkim bu uchun o'z ustingizdan ishlashingiz kerakdir. Ya'ni qabul qila olmayotgan narsalar va qabul qila olmayotgan insonlaringiz balkim sizga qandaydir ustozlik qilayotgandir. Allergiya va qichimalar bular qabul qilmaslik, ya'ni tana qabul qilmayapti. Gul Ruxsor Mahmudovna savol yo'llabdilar. Savol: Assalomu alaykum, hurmatli ustoz Taliya xolaba. Meni savolim, men hech ham ishga kira olmayapman. Nima maslahat berasiz? Javob uchun oldindan rahmat. Ishga kira olmayapman. O'zi ishlash niyatingiz bormi? O'zingizga savol berib ko'ring-da, haqiqatdan ham bormi ishlash niyatingiz? Chunki haqiqiy ishlash niyati bor odam albatta ishga kira oladi. Ishlash niyati yo'q odam ishga kira olmaydi. Chunki uni ishlash niyati yo'q o'zi. Ya'ni u ishni majburlikdan qidiryapti. Ya'ni u ishga majburlikdan bormoqchi. U ishga majburligi uchun kirmoqchi. U o'zi xohlab qilmayapti. Shuning uchun ham o'ziga ish topolmayapti. Ya'ni u charchagan bo'lishi mumkin, u stress holatida bo'lishi mumkin, balkim o'zi ichida xohlamayotgandir. Qachonki inson o'zi istab, o'zi sevib, qalbidan, yurakdan ish qidirsa, ish albatta topadi. Men oldin sartarosh bo'lganman, bilasizlar, buni ko'pchilik biladi. Sartarosh bo'lganman, meni hamma joyda menga ish bo'lar edi. Hamma joyda. Men esimda bor,
bitta ish joyimdan boshqa bitta shahardan boshqa shaharga ko'chdim. Bir shahardan boshqa shaharga ko'chgan vaqtimda qandaydir qo'rquv uyg'ondi. Hozir boshqa shaharda ish topa olamanmi, ish topa olmaymanmi degan qo'rquv uyg'ondi. Lekin bilasizlarmi, boshqa shaharga borgan zahotim ish topganman. O'sha zahoti topganman va o'sha zahoti 2-3 ta joyga borganman ish so'rab, 2-3 ta joy o'rtada talashib qolishganman. Nega? Chunki men birinchi kunda o'zida o'zimni ishimni sevishimni niyatim haqiqiy, lekin haqiqatdan ham men ish qilishga kelganimni ko'rsatganman. Shundan keyin 3 ta ishxona men ish so'rab borgan 3 ta ishxona talashib qolgan va shunda men aql ishlab qolgan, qaysi biring ko'proq oylik to'lasa, shunga boraman deb ko'proq oylik to'lanadigan joyni tanlaganman. Ya'ni inson haqiqatdan ham ishlashni istasa, haqiqatdan ham o'z ishini sevsa, o'zi istab, xohlab, qidirib borsa va o'zini istagi haqiqiy ekanligini o'sha boshliqlarga ko'rsata olsa, unda uni albatta ishga olishadi. U xohlagan oylikda ishga olishadi. Shuni esingizdan chiqarmang. Sizni ishga olmayaptimi? Demak, siz qalban ishlashni xohlamayapsiz. O'zingizni ichingizga aniqlik kiritib oling. Men aniq xohlaymanmi? Men aniq nimani xohlayman? Shunda aniqlik bo'lgandan so'ng o'zingiz nima xohlashingizni aniqlaganingizdan so'ng ish topishingiz ham osonroq bo'ladi. Gul ismini yozmagan ekan, gul belgisi turibdi. Savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz. Jahlingiz chiqqanda o'zingizni qanaqa qilib tinchlantirasiz? Masalan, kimdir asabingizni buzdi, chuqur-chuqur nafas olishga harakat qilaman. Oldinlari misoliga oldingi vaqtlar jahlim chiqqanda albatta bir narsa devorar edim, keyin devorgan gapimdan bir xil paytda o'zim ichim to'lmay turardi va nega etdim, shuni etmasam bo'lardi-ku-ya deb o'tirar edim. Endi hozir chuqur-chuqur nafas olishni o'rganganman. Chuqur-chuqur nafas olib, chuqur-chuqur nafas olib, keyin anglab qadam qo'yishni o'rganganman. Shunda hamma narsa yaxshi bo'lib ketadi. Mana bu oxiriga borib uncha-muncha narsadan jahlim ham chiqmay qo'ygan. Ya'ni qabul qilishni o'rganganman. Shuning uchun ham, ha, demak, bu yerda qandaydir xatolik bo'ldi demayman. Mana agar siz o'sha vaziyatga xatolik sifatida qarasangiz, sizga kimdir tekkandek qarasangiz, sizni jahlingiz chiqadi. Agarda siz vaziyatga qaysi bir vazifa bajarilmadi deb qarasangiz, ya'ni ha, bu vazifa bajarilmabdi, demak vazifani boshqa talab bajarilishi kerak deb qarasangiz, shunda jahlingiz chiqmaydi. Men bugungi kunda hamma narsaga shunday qarashni o'rganyapman, o'rgandim. Shunday qarayman. Ya'ni demak bu vazifani chuqurroq yechish kerak deb qarayman. Bahronova Gulchehra savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Meni yuzimda dog' bor, 5 yildan beri ketmaydi. Nima maslahat berasiz? Minnatdorman. O'zingizni aybdor his qilishdan anaqa qiling, keching. Qachon yuzda dog' bo'ladi? Ya'ni men aybdorman deb o'ylasa. Men aybdorman, men nimagadir o'zini aybdor deb o'ylagan odamni yuziga dog' tushadi. Ichki aybdorlikdan qutulishga harakat qiling. Ichki aybdorlikdan qutulsangiz, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Dilara xon savol yo'llabdilar. Sessiya va meditatsiyaning dinimizda qarshi tarafi yo'qmi? Dilara xon, meditatsiya bu tasavvur. Dinda tasavvur qilmaylar, mumkin emas deb yozilganmi? Dinda qarshi tarafi bo'lishi mumkin mantra aytishga. Ya'ni mantra bu nima bu? Mantra bu boshqa dinda o'qiladigan suralar. Ya'ni boshqa dinda surasi. Balkim shunga qarshilik bo'lishi mumkin. Lekin meditatsiya bu tasavvur. Siz tasavvur qilyapsiz-ku. Ya'ni bunda qanday qarshilik bo'lishi mumkin? Kitobda yozilmagan-ku tasavvur qilish mumkin emas deb. To'g'rimi? Siz tasavvur qilsangiz, buning dinga qarshi joyi yo'q. Sessiya. Sessiyada siz o'zingizni bo'layotgan holatingizga aniqlik kiritayapsiz. Ya'ni nima bo'layapti? Qaysi blokim? Nega qo'rqayapman? Bunaqa muncha ichim to'la qo'rquv bo'lib ketyapti. Men o'zi nimadan qo'rqayapman? Deb maxsus texnikalar, ichki kovlash texnikalari orqali
aniqlik kiritayapsiz. Aniqlik kiritish ham dinda yomon deb aytilmagan. Ya'ni buni ham qarshi joyi yo'q hech qanaqa. Gulya. Assalomu alaykum ustoz. O'g'il bolani mas'uliyatli qilish uchun nima qilishim kerak? Javob uchun oldindan rahmat. Mas'uliyatli qilish uchun nima qilishingiz kerak? Ishonishingiz kerak. Siz unga ishonishingiz kerak. Ya'ni men senga ishonaman, sen eplaysan. Men senga ishonaman, seni qo'lingdan keladi. Men senga ishonaman, sen buni qila olasan. Ishonish kerak. Ishonsangiz mas'uliyatli bo'ladi, ya'ni mas'uliyatni his qiladi. Onam menga ishonyapti deydi. Assalomu alaykum ustoz, erim 39 yosh, depressiyani 3-chi turiga kiradi. O'zimga baqirsa, davleniyam tushadi. Bolalarga zulm qiladi. O'tmishini ko'p eslaydi. Ishonuvchan, yoshligidan qo'rquvlari bor. Yechimi bormi? Ha, yechimi bor. O'z ustidan ishlasin. Ya'ni qo'rquvlarini yechishga harakat qilsin. O'z ustidan ishlasin, qo'rquvlarini yechsin. Qo'rquvni yengish uchun men tepada aytib o'tdim, eng oson yo'l Allohga ishonish. Allohga ishonish, tavakkal qilish, Allohga topshirish va harakat Allohga bo'lgan ishonch bilan harakat qilish. Shunda zulm yoshligida ko'p zulm yoshligida ko'p o'tmishida ko'p yaxshi emas narsalarni eslaydi degansiz. O'tmish bilan yashash uni kelajagini yarata oladimi? Savol berib ko'ringda. Mana o'tmishingiz sizni kelajagingizni yaratadimi? Yo'q. Unda nega siz o'tmish bilan yashayapsiz? Nega siz hozir bilan yashab kelajakni yaratmayapsiz? Tushunyapsizmi? Erkak kishida kuchli depressiya ayol kishidan muhabbat ololmaganidan ham rivojlanadi. Agar erkak kishini ota-onasi muhabbat bermadimi erkak kishiga, ayoli o'sha muhabbatni bersa, yetkizib bersa, shunda erkak kishi depressiya, stress holatlaridan osonroq chiqib ketadi. Agarda ayoli bermadimi o'sha muhabbatni, unda stress holati kuchli depressiyaga o'tib ketadi. Eringizni seving, seving. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, pichatay deb yozgan ekan, ism yo'q, yoki bo'lmasa balkim bugungi kunda pichatay degan ismlar ham balkim paydo bo'lgandir, bilmadim. Xo'p, pichatay savol yo'llabdi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Meni Alloh bergan 3 o'g'lim bor. Erim ham yaxshi, uy-joyim, faqat o'z-o'zidan siqilish, stress, toliqish, asablarim charchagan. Ko'tara olmay qolganman. Nima qilsam bo'ladi? Iltimos yordam bering. Yordamingizga muhtojman. Javob uchun rahmat. Stress holati o'z-o'zidan paydo bo'lmaydi. Alg'o-dalg'o negativ fikr-xayollardan paydo bo'ladi. Ya'ni o'zingiz hammasi yaxshi bo'lsa, fikr-xayollaringiz yaxshi emas. Aynan o'sha alg'o-dalg'o fikr-xayollar sizni ongingizni charchatib qo'yadi va stress holatiga solib qo'yadi. E'tiboringizni pozitivga qarating. Pozitiv narsalar haqida o'ylashni o'rganing. Har bitta negativ holatdan bir nimani pozitiv tomonini topishga harakat qiling. Shunda stress holatidan chiqishingiz oson bo'ladi. Ko'proq yalpiz choy, dimlama choy, ramashka choylar ichishga harakat qiling va albatta doktor ko'rigidan ham o'ting. Chunki bu gormonal ham bo'lishi mumkin. Ahmedova Nargiz. Assalomu alaykum. Tarmoqli marketingda ishlayman. Hech ishim yurishmayapti. Yuragim doim g'ash. Odamlarni yomon ko'rib qolayapman nazarimda. Savolingizga o'zingiz javob beribsiz. Odamlarni yomon ko'rib qolayapman. Odamlarni sevishni o'rganing. Odamlarni sevishni o'rgansangiz, haqiqatdan ham odamlarni sevishni boshlasangiz, sizni oldingizga ham sizni sevadigan odamlar kelishni boshlaydi. Ya'ni sizni oldingizga ham kelgan odamlar sizni sevadi. Va nega menga hamma talay-xalaba sizni yaxshi ko'ramiz deb aytadi? Chunki men ularni yaxshi ko'raman. Shuning uchun ham menga kelganlar talay-xalaba sizni yaxshi ko'raman deyishadi. Tushunyapsizmi? Ya'ni tashqi dunyo ichki dunyoingizning aksi. Siz yaxshi ko'ring, ular qanchalik yomon odam bo'lsa ham, bir kuni vaqti kelib sizni tushunishadi va o'zini yaxshi tomonini ko'rsatishni boshlaydi. Ayniqsa, tarmoqli marketingda. Gulnoz savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz. Pulni qanday sevishni o'rgating? Doim pul men uchun ahamiyatsiz degan tushuncha miyamga o'rnab qolgan. Kelishini men xohlagan
Qanday emas. Magazinimda ham savdoim yaxshi emas. Pulim ko'paymaydi. Oldindan rahmat katta. Men pullarni sevaman. Pullar menga oson va yengil keladi. Pullar men uchun imkoniyatlarni ochib beradi. Ya'ni xuddi shu affirmatsiyani 4 oy qaytaring. 4 oy. 4 oy mobaynida mana shu affirmatsiyani qaytaring. Shu siz shu bilan birgalikda ongingizni shunga ishontirishga harakat qiling. Ya'ni pullar imkoniyatlarni ochadi. Pulim ko'p bo'lsa, imkoniyatlarim ko'p bo'ladi. Men pullarimni sevaman. Men pulni sevaman. Mana shunday pul haqida, pulga sevgi izhor qiladigan affirmatsiyalar aytib yuring. O'g'lim 12 yoshda, ovqatni ko'p yeydi, to'yganini bilmaydi. Nima qilsam bo'ladi, deb yo'llabdi Shahzod. Shahzod 12 yoshdagi o'g'il ovqatni ko'p yeydi, to'yganini bilmaydi. Demak, uni ichida bo'shlik, muhabbat yo'q. Va u o'sha muhabbatni ovqatdan olyapti. Sevgi yo'q qalbida. O'sha sevgini ovqatdan olyapti. Tushunyapsizmi? Sevgi yetishmasligi, muhabbat, e'tibor yetishmasligi. Ko'proq e'tibor qarating. Ko'proq farzandingiz bilan birgalikda qandaydir mashqlar qiling. Futbol o'ynagani boring, kino ko'rgani boring, yana qayergadir boring, ya'ni muhabbat bering. Muhabbat bering. E'tibor bering. Shunda farzandingiz sizdan oladi o'sha muhabbatni, ovqatdan emas. Barchinoy Bekamova savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Mening 4 yoshli qizim bor, yana homilador bo'lish uchun ko'p harakat qilyapman. Doktorlar sog'lom deyshyapti. Qanday yo'l tutsam bo'ladi? Kechirasizlar. Sog'lom deyapti. O'zingizda qo'rquv yo'qmi? Ya'ni tug'ruqdan, tug'ishdan qo'rquv yo'qmi? Chunki ko'p hollarda agar farzand bor bo'lsa-yu, keyin farzand bo'lmasa, qandaydir qo'rquvlar, ya'ni aynan o'sha farzandni dunyoga keltirish vaqtida qandaydir qo'rquvlar uyg'ongan bo'lishi mumkin. Va aynan o'sha qo'rquvlar ushlab turgan bo'lishi mumkin. Qo'rquv ushlab tursa ham farzandli bo'lish oson bo'lmaydi. Aynan o'sha homilador vaqtingizda farzandingizni dunyoga keltirgan vaqtingizni eslab ko'ring. Va tushunib yetishga harakat qiling, bormi qo'rquv? Agarda qo'rquv bo'lsa, unda qo'rquvni yechish kerak. Qo'rquvni yechsangiz, hammasi oson va yaxshi bo'ladi. Mana farzandingiz bor ekan-ku. Farzandingiz bor va aynan qo'rquvlar ustida ishlash kerak bo'ladi. Buning uchun men oldin ham aytganman, hozir ham aytaman. Bizning tabiblik kursimizni tugatgan tabib o'quvchilarimizga murojaat qilsangiz, chuqur sessiyalar orqali aynan tug'ruqda rivojlangan qo'rquvlarni oson va yengil yechishga yordam berishadi. Xo'p, bu yerda savollar tugadi. Endi sizlardagi savollarga 10 minut vaqtim bor hali. 10 minut sizlardagi savollarga javob berishga tayyorman. Savol bersak bo'ladimi? Ha. Hozir mana 10 minut vaqt bor. Sizlar savol yo'llasalaring, sizning savollaringizga javob beraman. Ayol eriga pul bersa bo'ladimmi? Ayol eriga motivatsiya berishi kerak, pul emas. Pulni er ayolga beradi. O'zi bu men o'ylab chiqargan narsa emas, bu koinot qonuni. Ayol erga pul energiya beradi, ya'ni motivatsiya beradi, er ayolga pul beradi. 5 yildan buyon kelin topolmayman. O'zi qanaqa kelin topmoqchisiz? Ya'ni qanaqa bo'lishi kerak keliningiz? Daftarga boshidan oxirgacha yozib chiqing. Qanaqa kelin menga kerak? Menga kerak kelin meni o'g'limga yoqadimi? Agar siz bilan o'g'lingizning fikri bir xil bo'lsa, unda topishingiz oson bo'ladi. Biri bog'dan kelsa, biri tog'dan kelsa, unda topish qiyin bo'ladi. Ya'ni fikr birlashtirish kerak. Birlashib harakat qilinsa, albatta topiladi. Assalomu alaykum Talyoppa, turmushga chiqmagan qizga
Testosteron, ya'ni erkak gormonlari ko'p chiqishi nimadan? Ayolligini qabul qilmasligidan. Ayollik energiyasini ko'proq erkak kishiga o'xshab harakat qilishidan. Erkak fe'l, erkak fe'l-atvor, erkak xatti-harakatlar ko'proq erkak energiyasi rivojlangan. Ayol energiyasini ko'proq rivojlantirish kerak. Buning uchun bizni ilohiy ayol kursimiz juda katta yordam beradi. 4 farzandim bor. Ular yosh, lekin ishlagim keladi bolalarimga. Bolalarimga mehr berib uyda o'tirsammikan yoki ishlasam? Agarda sizni boqadigan odam bo'lsa va uyda o'tirish imkoniyati bo'lsa, unda ha, bolalaringizga mehr berib o'tirsangiz bo'ladi. Va bugungi kunda onlayn trener bo'lib, mana menga o'xshab ham oilasi, ham bolasi yonida, ham ishi yonida, hammasi yonida ishlab pul topsa ham bo'ladi. Bu bugungi kunda juda ham ommalashib ketyapti. Onlayn trener bo'lsangiz ham bo'ladi. Savollar juda ham tez tepaga ko'tarilib ketyapti. Men ulgurmay qolyapman. Ulgurganiga javob beraman. Tashbek va Malika, sizni sevaman ustoz. Men ham sizni sevaman azizam. Ustoz, yerga energiyani qanday bersak bo'ladi? Yerga energiya berish kerak yo'q, yer sizga energiya beradi. Yerdan olish kerak. Assalomu alaykum, opa. Davlat Rahmatov yozvatdilar. Menda savol yo'q, menda hammasi zo'r. Sizni mazza qilib tinglayapman. Salomat bo'ling. Bu yerdagi savol: diagnostika va sessiya qilishni o'rganish uchun qancha muddat o'qish kerak? Hammasi o'zingizga bog'liq. Biz hozir yana ham yengillashgan, mana may oyida ochiladi Art Intuitsiya va tabiblik kursimiz. Yana ham yengillashgan, osonlashgan, qulaylashgan yangi bilimlar bilan ochiladi. Agar istasangiz, mana bu yangi kursimizga ham yozilsangiz, 1,5 oy ichida bemalol o'rganib olasiz diagnostika qilishni va keyin yana 1 oy ichida sessiya qilishni ham o'rganasiz. Assalomu alaykum, meni to'yim bo'lish arafasida, Fotihaga 3 kun qolganda hamma narsa to'xtadi, to'satdan, hatto hech gaplarsiz gaplashmay qo'ydik. Sababni aniqlang. Ya'ni nima sabab? Sababni aniqlang, chunki sababsiz hech narsa bo'lmaydi. Sababni aniqlasangiz, o'zingizga aniqlik bo'ladi. Qo'rquv va kechirimdan qanday qutilsam bo'ladi? Kechirib qutilsangiz bo'ladi. Qo'rquv ishonch bilan yechiladi. Erimda, turmush o'rtog'imda qanday energiya bersak bo'ladi? Turmush o'rtoqqa, erga qanday energiya bersa bo'ladi? Motivatsiya bersa bo'ladi, ishonch bersa bo'ladi. Juda ko'p ayol kishi erkak kishiga ko'p energiya bera oladi. Chunki umuman ayol kishi energiyani erkak kishi energiyani ayol kishidan yetarli miqdorda olsa, shunda u erkak kishini ishi yurishadi, u erkak kishini daromadi oshadi. Umuman erkak kishi boy bo'lib yaxshi pul topishi ayol kishiga bog'liq. Ayol kishi berayotgan ishonchga, motivatsiyaga, sevgi, muhabbatga bog'liq. Assalomu alaykum ustoz, menda pul bloklari borligidan qanaqa qilib bilsam bo'ladi? Javobing: pulingiz yetyaptimi, Elbek? Hayotingizda pul yetyaptimi? Agar pulingiz yetmasa, demak pul bloki bor. Demak qandaydir to'siq bor va o'sha to'siq katta pulga chiqishingizga ruxsat bermayapti. 1,5 yashar o'g'lim tunda yig'lab chiqadi. Nima qilsam ekan? Mehr bering, muhabbat bering. Yetishmayapti o'sha muhabbat. Negativ fikr, negativ xayollar haqida o'ylasangiz kerak. Ya'ni farzandingiz haqida negativ o'ylasangiz kerak. Voy yiqilib tushsa-chi, voy qoqilib tushsa-chi, voy bu bo'lib qolsa-chi. Ya'ni o'ta g'amxo'rlik ham o'zi aslida negativ fikrlardan kelib chiqadi. Negativ fikrlarni olib tashlab, ishonch orqali mehr berishni o'rganing. Uyimizda ijarachilar 3 oy yashab, nimadir sabab bo'lib ko'chib ketishdi. Bu holat 6-chi marta bo'lishi. Nima sababdan bu holat bo'layotgan ekan? Sababini ijarachilardan aniqlashga harakat qilib ko'ring. Bu birinchidan. Ikkinchidan, o'sha uyda nima bo'layotganligini aniqlang. Daftar, ruchka olib yozing. Ya'ni nima bo'layapti? Nega bunaqa bo'layapti? Nega 4-5-6 oyga chiqib ketishyapti? Balkim narx qimmatlilik qilayotgandir, balkim qo'shnilar yaxshimasdir. Shuni aniqlab, o'shanga yechim topishga harakat qiling. Undan so'ng esa uyingizni doim mana bu pozitiv energiyaga to'ldirishga harakat qilinglar. Pozitiv fikr, xayollar haqida o'ylashga harakat qilinglar o'sha uyda. Xayolan pozitiv energiya, poklab turinglar, xayolan.
meditatsiyalarda poklab turinglar, duo o'qib turinglar, mana aytishadi-ku, duo o'qib energiya yuboradi dedi. Bu haqiqat. Shunday qilsangiz ham bo'ladi. Men qaynatam bilan birga turaman. Bir kelinman, faqat ularga izmida yuraman. Nima qilsam o'z erkinligimga erishaman. Siz nimani o'rganyapsiz ularni izmida yurganda? Ya'ni agarda siz men ularni izmida yuribman desangiz, demak siz qaynona qaynotangizga qiz emassiz. Tushunyapsiz? Men sizga hozir bunday tushuntiraman. Agar inson qaynona qaynotasini butkul qabul qilsa, demak u qaynona qaynotasiga qiz sifatida xizmat qilishni boshlaydi. Ya'ni qizi sifatida xizmat qilishni boshlaydi. Qizi sifatida xizmat qilishni boshlaganda u o'zi his qilmaydi mana bu shartlilikni, men ularning qo'liga qarab qolganmanni his qilmaydi va bular o'z-o'zidan yechilib ketadi. Demak, siz qaynona qaynotangizga mehr bilan qaramaysiz. O'zingizni ota-onangizga qaragandek qaramaysiz. Shuning uchun ham ulardan bu mehrni olmaysiz. O'zingizni qiz ular ham sizni qizidek ko'rmaydi. Tushunyapsizmi? Kelinidek ko'radi. Siz kichkinasiz, siz boshlab berib, ularga qiz bo'la olsangiz, ular ham sizga ota-ona bo'la oladi. Tushunyapsizmi? Marketingda ishlayman, cho'qqiga chiqib yana tushib ketaman. Nima qilsam bo'ladi? Cho'qqiga chiqyapsizmi? Demak, sizda qandaydir cho'qqiga merka bordi. Ya'ni mana men mana shu joygacha borsam bo'ldi. Bundan keyinga emas. Siz undan keyinini o'ylang. Ya'ni ongingizga mana men prezidentlikkacha borsam bo'ldi, prezidentlikkacha borsam bo'ldi emas. Mana men prezidentlikkacha borib, keyin yaqqa boraman, keyin yana boraman, keyin yana boraman. Ya'ni uzoqni ko'ring. Uzoqni ko'rib, uzoqqa harakat qiling. Shunda qandaydir o'sha prezidentlikkacha ham yetib borasiz, undan keyiniga ham o'tib ketasiz. Demak, chegara bor. Chegara qo'yib qo'ygansiz. Qotib qolyapsiz. Gulchahon Mavlanova, balkim sizni internetingiz pasaygandir. Internetingizni tekshirib ko'ring. Assalomu alaykum ustoz. Mani onam insult kasali bilan og'riganlar, gapira olmaydilar. Ularga ham dars konsultatsiya o'ta olasizmi telefonda? Gapira olmasa o'ta olmayman de. Gapirishi kerak-ku. Gapira olmasa o'tish oson bo'lmaydi. Shuning ular gapirishi kerak. Ular uchun mana shu o'zlaringizdagi tabiblarga murojaat qilib ko'ringlar. Online tabibga emas. Va insult bu 7-chi chakra, bosh bilan bog'liq. 7-chi chakra bu o'limdan qo'rquv, Allohdan qo'rquv. E'tibor bering, ichki gunohkorlik, Allohdan qo'rquv dasturlari bormi oningizda? Bo'lsa, demak, buni ishonch bilan yechish kerak. Assalomu alaykum ustoz, men Samarqanddanman. Toshkentga ketishni xohlayman. Ish joyimga kelishmovchilik kelib chiqyapti. Bu degani eski ish joyimdan tashqari yangi joyga ko'chadigan vaqtim keldimmi? O'zingizga savol berib ko'ringda. Vaqtim keldimmi? Yangi ish joyga ko'chishga vaqt keldimmi? Toshkentga ko'chishga. Agar ichingizdagi birinchi kelgan fikr nima bu? İçingizdagi birinchi kelgan ovoz nima bu? O'zingizni ongingizni bo'sh qo'ygan holda, tinchlangan holda savol berib ko'ring. Vaqt keldimi? Va ichingizdan kelgan narsaga e'tibor qaratib, o'sha narsani qilib ko'ring. Azizlarim, meni vaqtim tugadi. Qolganlarni savollariga keyingi juma kuni albatta beraman. Qolganlar keyingi juma kuni yuborsin savollarni. Xo'p, Facebookdan ham bitta savol kelib qopti. Meni ishim yurishmayapti, nimagadir? Dissertatsiya yozyapman, lekin natija bo'lmayapti, oldinga yurmayapti. Oldinni ko'ra olyapsizmi? Ya'ni aniqlik bormi? Aniq oldinni ko'ra olyapsizmi? Oldinni ongingizga ko'rsata olyapsizmi? Aniq qayerga borishim kerak? Aniqlikni ko'rsating ongingizga. Aniq qayerga borish kerak va o'sha natijani ko'rsating va o'sha natijani tasavvur qiling. Masalan, natija eng a'lo darajada dissertatsiya tugatishmi?
en a'lo darajada dissertatsiya topshirishmi, o'sha natijani ongingizga ko'rsating. Ya'ni o'sha bajarildi, o'sha bo'lindi va o'sha natijani ko'rsatgandan keyin ichki motivatsiya uyg'onishni boshlaydi. Ichki motivatsiya uyg'onishni boshlagandan keyin yo'lni aniqlashtiring. Aniq qadamma qadam yo'lni aniqlashtiring. Shunda maqsadga oson, yengil, tasavvur kuchidan foydalangan holda yetib borasiz. Azizlarim, barchangizni sevaman. Yurakchalar uchun katta rahmat. Instagram yurakchalarga to'lib ketdi. Katta rahmat azizlarim. Va sizlar bilan keyingi juma kuni soat kechki 20:00 da, 20:00 da boshlanishi kerak edi. 20:02 da boshlandi azizlar. Barchangizni sevaman va keyingi hafta, keyingi juma kuni sizlar bilan yana birga uchrashguncha salomat bo'linglar.